O'sha mashhur Avatar Ang afsonasi multserialining filmi chiqdi va buni biz o'zbek tilida sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz. Men hamon dunyodagi eng buyuk yer sehrgariman. Yo'q. Yebat! Amchaqini chiqarib bittada biladi. Okay. Buyuk vayronagarchilikka. Taksi chaqirmagansiz, taksi ham kutmaydi. Ruhni chaqirtirib qo'ygansiz darvoza ochish. Zatamas. Natsist. Birat natsist ekan. Jiddiymisilar? Yiqilayotganingizni bilasizlarmi o'zi? Boshlashdan oldin albatta o'zingizlar biladigan narsalar: like bosish, obuna bo'lish, qo'llab-quvvatlash uchun kommentariy yozib qoldirishni unutmanglar. Bunaqa rubrikani birinchi marta qilib ko'ryapmiz. Multfilmlarga reaksiyani sizlarning qo'llab-quvvatlashinglar juda ham muhim. Paramount Pictures taqdim etadi. Xo'p. Havo sehrgarlari. Ibodatxonaga kim birinchi borsa o'sha yutadi. Ang, bu adolatdan emas. Ko'rinishdan biz hozir eslayapmiz shekilli. Mani ham olib ketsang yomon bo'lmasdi. Getso, hozir buni vaqti. Tanimaganlar bo'lsa, bu Avatar Angni o'qituvchisi bo'lgan, tipi otasiday bo'lib qolgan odam. emas. Bilasan-ku, men qarib qolganman. Og'ir, mana, axir sabzavot yeyman-u. Poygada yutqazyapman. Shu sabzavot yeyishadi, chunki bular rohiblar. Adashmasam rohiblar go'sht yemasdi. Biz yutdik, nihoyat. Hey, kallar qirolligi. Garchi g'alaba qozonishga kuching yetsa ham, sen avatarsan. Au. Yebat. Bu qo'rqinchli tush bo'lishi kerak. bo'ldi, qochib ketdi. Getso, men shu yerdaman. O'zini cho'ta bu yomon his qilyapti. Shu yerdaman. Shu yerdaman. Avatarda katta bo'lgan versiyasiga ilk qarash. Mana. Hali ham kal, soch o'smagan. Tushunishim bo'yicha Ang o'zini yomon his qilyapti. Aybdorlik hissini his qilyapti. Qalaysan, apa? Apa. Uzoq uxladim. Kelinglar sayohatni davom ettiramiz. Eski ibodatxonaga qaytyapti. O'zini uyiga. Shu yerda ham qanaqadir tush-push ko'rib olsa kerak menimcha. Hey. Okay. Bu kolleksiyamizdagi eng qadimiy buyum bo'lishi mumkin. Demak, Ang o'zini uyida kolleksiya to'plagan. Qiziq, men ham kolleksiyam bor. Kolleksiyamni ko'rsataymi? Tangalar to'plami. Har xil davlatlar tangasidan ham bor, o'zbek tangalari ham tiqilib yotibdi xullas. Ma'lumot o'rnida. Havo sehrgarlarining ramzi taqinchoq bu Yadzoniki bo'lgan. Seni sog'indim. Kimlardir bor, hujum sehrgarlar emas, qurolli bosqinchilar. Kimsizlar? Bu odamlarni treylerda ham ko'rgandik, lekin men boshidanoq hujum qilishadi deb o'ylamagandim. Haykalchani qidirib kelishdimi? Yetarli. Mana. To'xtanglar. Men topdim. Bitta havo sehrini o'zi bilan yutdi. Haykalcha qadimiymikan? Haysan yillik edi. Sehrgarlar barcha kuchlarga ega bo'lib, bizda esa hech narsa yo'q bo'lgan dunyoda yashashdan to'ydik. Nima? Sehrgarlarga qarshi urush. Sizlar kimsizlar? Biz mahrum etilganlarmiz. Mahrum etilganlar. Buni biz Avatarda multserialda eshitmaganmiz. Avatarda o'ldir deganda, mana u chol aqlli ekan. Avatar prosta puf qilib yo'q qo'yadi bizni deb. Nimaga meni qutqardi deb hayron qolyapti. Sen meni qutqarding. Opa yoqimtoy ekan. Xarita demak haykalchaning ichida ekan. Nima muammo? Avatarda kuchi bor-ku, prosta hamma narsani xotirib tashladiku joyida. Yer sehri bilan, havo sehri bilan ham. Davay, shuni qil. Treylerdagi kadr. Avatar holatiga o't. Ana, Avatar holati. Hamma bu narsani juda ham yaxshi biladi. Nima ko'rayotganingizda agar ovoz rasvo bo'lsa, hissiyotlar u yoqda tursin, nima ko'rayotganingizni ham tushunmaysiz. Animelarni sifatli o'zbek tilida tomosha qilishni xohlaysizmi? Bunday bo'lsa, anibla.uz platformasiga tashrif buyurishingiz mumkin. U yerda animelarni sifatli kadrlarda va eng muhimi o'zbek ovozlarida tomosha qilasiz. Barcha ma'lumotlar video ostida bo'ladi. Gap yo'q. Aura Farm shundoq ko'tarib ustidan qo'y. Jaq qiyinish emas-ku, buncha kuchanadi bu. Bundan dahshat tog'larni ko'tarib tashlagandek o'tgan serialida. Respublika shahriga borishimiz kerak. Respublika shahri. Buni eshitmaganmiz oldin. Apa, qani ketdik. Suv. Ularning qalblari oydan kuch olib, suvni ko'tarish bilan oqadi. Yer. Bu mustahkam irodali qirollik. Yangi intro. Tof. Olov. Ayni paytda katta mehrga ham qodir xalq.
Avatar Ang haqidagi afsona. Voqealarda bir Havo eslatishyapti bizga. ko'chmanchilari yo'q bo'lib ketganda, man har bir xalqdan ittifoqchilar topdim. Voy voy voy. Sehrgarlar, Katara menga suv unsurini Katara. o'rgatdi. Yer unsur sirlarini o'rgatdi. Yebat. Eng muhim xislati ekanligini menga ko'rsatdi. Dahshat. Qancha xotiralar. Ushishdan mavsum shunaqa ko'z oldimdan o'tyapti. Dahshat. Biz hammamiz bir oilaga aylandik. Yetinchi marta ketyapti. Dunyoni qayta tiklashdik, mashaqqatli ishga kirishdik. Dunyo yangi shahar. Ajralib yashadi. Kim bu? Biz mag bo'ladimi, oddiy odammi? Mag. Sehrgar deng, mag demang. Aytdik. Ular kelajakni qurish uchun tinchlikda Oo. birgalikda Kim tanidi? Kim taniyapti mana bu bratni? Karan sotadiganmi-ki, Avatarda hamma mavsumida bor. mehnat qilishadi. Brat. Yonimda Katara. Juda faxrlanaman. Katara. Shuning- Bilat, yetim. Anaqa u ketdi. Yetim junjikib ketdi. Qaranglar. Tushunishim bo'yicha bu yoqda yangi shahar ochilyapti. Bu shahar 4 ta unsur xalqi birga yashashi uchun. Endi biz bitta bo'laylik degan ma'noda birlashyapti tushunishim bo'yicha. Bu zo'r, lekinchi 3-mavsumni eslab yomon maza qildim. Katara o'sha men tasavvur qilganimdek ulg'ayibdi. Avatar bu yerda qahramon bo'lsa kerak o'zi ham. Bilet. Qaranglar, kim tanidi mana bu odamni? Kim eslayapti? Kim eslayapti? Bu brat 2-mavsumda yoki 1-mavsumda ham bor edi. Avatarni ko'rgan payt mana shunaqa qusib o'rgandi. Bu bolasi ekan buni. Katara ancha jo'shqin. Katara, Hammani oldida shart emas. Yaralanibsan. Katara suv bilan davolay oladi. O'zi Katara Avatar multserialidagi eng farosatli odam edi. Qanaqadir ulg'aygan odam edi. Komandani nima deydi? Onasi edi. Hali ham shunaqa. chunki men oxirgi havo sehrgariman. Madaniyatim ham, tarixim ham men bilan birga yo'qoladi. Qizi to'g'ri. Fakt. Ammo yolg'iz emassan. Men ham sen bilan birgaman, bratim. Qaranglar, Angni nima qiynayapti? Ang o'zini xalqi yo'q-da. Nima deydi? Butun qarindosh urug'i hammasi yo'q bo'lib ketgan. Bitta o'zi bor. To'g'ri, bu hozir boshqa xalqlar uchun yaxshi ishlar qilyapti. Ularda tinchligi, farovonlik, birga yashaylik bo'lyapti, lekin o'zini xalqi yo'q. Hiba tasavvur qiling, o'zingizda millatingiz yo'q bo'lib ketdi. Siz boshqa millatlarni birlashtirib totuvligi uchun harakat qilyapsiz. Chunki bu avatar sifatida vazifangiz, lekin odam sifatida sizning ichida bo'shliq qoladi. O'zimni oilam qani o'sha o'zimnikilar degan. Ayni. Va xotini Bilaman. Yupati. Ammo bu jamoani to'pla. Avatar jamoasi olg'a! Avatarlar chaqiryapti. Kimni taniymiz bu yerda biz? Bo'ri kiyimlik suv sehrgari bo'lgan avatar taniymiz. Ryokomidi? Rokumidi? Biz olov sehrgari bo'lgan, buni ham taniymiz. Paytingizda Sonim ismli qadimiy havo sehrgari haqida eshitganmisiz? Balki Avatar silsilasidan oldinroq bo'lgan biror kishi senga yordam berar. Avatar silsilasidan oldin, avatarlardan oldin bo'lgan demoqchimiz, Frat? balki oldinroq uni Uni topishimiz topishing kerak. Yangi avatarlar. Bu avatarni oldin ko'rmaganmiz. Xo'y, Kiyoshima. Salom. Sen ben yashagan davrdan ancha Juda zo'r narsa mana shu. Avatar ham prosta odam. Uni ham mana shunaqa yezma xarakteri bo'lishi mumkin-ku. Oldingi mavsumlarda avatarda oldingi qismlarda hamma avatarlar seryozni edi. Hammasi o'zini fido qilgan, men avatarman, o'zligimdan kechdim, endi avatar bo'laman. Mana bunaqa prostatik odamlar ham bor-ku. sobiq sevgilim Soniyam edi. Qani edi o'sha bahaybat barmoq tirnoqlari bo'lmaganida? Yebat. Chata brat uyatsiz narsalarni eslab bordi. menimcha Sen yo'qolgan avatar haqidagi afsonani so'rayapsan-a? Yo'qolgan Sonim avatar. avatar bo'lganmi? Avatar? Afsonaga ko'ra unda ruhlar olamini ulkan quvvatini yo'naltira oladigan hassasi bo'lgan. Avatar o'lgan, lekin anaqa ruhi saqlanmagan nimagadir, shunaqa deyishyapti. U hassaga olib borishi aniq. Tushunarli, cheksiz kuch beradigan hassa bor. O'sha hassani qidirib ketishyapti ular. Sehrgarlarga qarshi chiqish uchun. Avatar Shion, iltimos, uni qayerda ekanligini aytishingiz kerak. Aytchi. Katara, birdan ketib qolganim uchun uzr. Mana shu narsani tushunmayman. Nimaga birdaniga ketib qolyapti bu o'zi? Bu prosta tak mana shu jamoasi bilan ketishi mumkin edi-ku. Sokka, Zuko, Tof uchalasiga Boy jo'natyapti. bergim kelmaydi. Xo'p, mana. Kun tartibimizdagi keyingi masala Olov Endi- xalqi harbiy kemasi. Zukoni bilasizlar, Zuko qirol. Avatar. Avatardanmi?
Ha, hukmdorim, o'qib ber. Xo'p, hukmdorim. Iltimos, zudlik bilan kela olasanmi? Suv qirolligi. Diqqat, Suv soqqa qirolligi ham katta kurort bo'lib ketgan. siklni sababini aytaman. Men uni aysbergdan qutqarganman. Gigachat. Va bundan tashqari men undan mashhurroq edim. Men bu memni eslaganlar bormi? Xarakterlar yaxshi saqlanib qolgan. Avat Metal sehrgarlari. Xarakterlar juda yaxshi saqlanib qolgan. Mana Zukoni xarakteri, ayni xarakteri. Legenda. Eng legenda odam to'p. Men hamon dunyodagi eng buyuk yer sehrgariman. To'p oxirigacha dunyodagi eng buyuk temir yer sehrgari bo'lib qolgan. Juda zo'r. Mana shu joyni editlarda ko'rgandim Va men. biroz zerikdim. Ustoz Tof, boshingizga qush o'tiribdi. Xo'sh, Xabar borga o'xshaydi. To'pni ko'zi ko'r-ku. Jamoa tayyor. Avatar jamoasi. Logikani ishlat. Tog'dasan. Shunday yer chiqarganda bunday qilib ustiga o'tir. Shunaqasiga ko'taril liftday qilib. Gap yo'q. Agar ikkita oyog'i bilan tushganda dahshat avrofarim bo'lardi. Agar mana shu yerdan odam. Uni ham avatar kuchi muzlatib qo'ygan. Yebat. Xuddi muzlikdan chiqqan paytda bo'lganga o'xshayapti. O'shanda ham plazma otilib ketgani qanaqadir. Shu savol qiziqtiryapti meni. Bu odam prosta havo sehrgarimi yoki bu odam avatarmi? Butun tog' bo'laklanib ketyaptimi? Sen cholasan, sen avatarsan, sen havo sehrgarisan. Bunaqa bo'lish kerak emas-da. Mana shuni sal oldinroq qilsa bo'lardi-ku. Brat havo sehrgari. Brat havo sehrgari и kuchliroq havo sehrgari. Endi kinoni boshida tog'dosida qolib ketsa ham bo'lmasdi lekin. Ko'plab olamlarda kuchayish uchun iblislar bilan shartnoma tuzish, zamonaviy qurollardan foydalanish yoki chakra nazoratini o'rganish kerak. Lekin real hayotda va Telegramda haqiqiy Krutoga aylanib, qo'shimcha kuch va funksiyalarga ega bo'lish uchun sizga hech qanaqa iblis kerak emas. Buning uchun kanalimiz do'sti bo'lgan James Fire Telegram Premium xizmati bor. Ular o'zlarining Telegram kanallari orqali murojaat qilgan har bir mijozga juda tez va ishonchli tarzda Telegram Premium yoki Telegram Stars olib berishadi. Profilingizga o'sha Krutoy yulduzchalarni qo'yib, ritsarlar kabi ajralib turmoqchi bo'lsangiz, havola izohlarda va kanal biosida bor. Bizni qo'llab-quvvatlayotgani uchun James Fire'ga izohlarda rahmat aytib ketamiz. sezgilarimga ko'ra bu yigit ancha kelishganmi? Juda kelishgan. Yer hukmdori. Yo, biz hammamiz do'stmiz. Xudoga shukr, bu sondan emas ekan. Chunki bir vaqt ikkita avatar bo'lib qolishi bu serialdagi qoidalarni buzib yuborardi. Endi men avatarman. Ismim Ayn. Shunaqa maza qilardim. Demak, so'ng O'ldi. endi oxirgisi emas. oxirgisi Bu bilmaydi aytgancha birdaniga aytib yubordi. oddiy bir sehrsizga havoni bo'ysundirish kuchini ato etgan. Sehrsizga bu nimadan qiynalayotgandi? Xalq qirilib ketganidan, havo sehrgarlari yo'qligidan imon bu chol nimani aytyapti? Hassa bilan sehrsizlarga havo sehrini bersak bo'ladi deyapti. Yechim qulf bor, kalit bor. Men dunyoga yana havo sehrini qaytarishim mumkin. Ha. Avatar jamoasiga xush kelibsan. Avatar Ismingiz jamoasi. nima? Mening ismim Tage. Tishaboy. Yo'q, Tishaboy emas. Temirbek. Amir brat bunaqa narsani ko'rmaganmi oldin? Buni katta temir havo Sokka maza qilyapti o'zi ham. Sokkani yaxshi ko'raman. Bular rostdan ko'chmanchi bo'lgan ekan o'zi. Dunyo bo'ylab sayohat qilib yuradigan tipa. Mana havo oqimlari, osmondagi havo oqimlari ekan bu demak. Mana shuni so'qmoq deb aytayapti biratim. Bu vaqtcha haqiqiy avatar atmosferasini beryapti. Multserialda haqiqiy atmosferasi bor. Hech qaysi qahramon buzilmagan. So'ngra abadiy shamolga qaytamiz. Prosta bular anaqa-ku, havo sehrgari nimaga hammasi kachok. Anga men bu temirchi. Nimalar qilyapsiz? O'zi ham maza qilishyapti lekin xuddi ota boladek. Lekin Kataraga tobora yoqmasa kerak mana shu narsalar. Ishon. Qanday qilib olov hukmdorining yonida yurishga chidayapsan? To'g'ri savol. Zuko hozir do'st. Mana shuni so'ramoqchi edim. Nimaga mana bu Brad o'zini Temir aka xalqi qirilib ketganini prosta qabul qildi? To'g'ri, bir ikki qildi, lekin o'sha qabul qilib, takansa mayli qutqaraylik xalqimizni sehrgarlarga to'ldiraylik deb yuribdi. Mana bunaqa qilish kerak edi bu olov, bu suv, mana bu yo'qollaring, biz shamol bo'lishi kerak edi baribir. Va ittifoqdoshim u urushni tugatishimga yordam berish uchun o'z otasiga qarshi chiqdi. Sen menga sonimni eslatib yubording.
Avatarlarning maqsadi bir-ku, to'rtta unsurni birlashtirish. Seni oilangni qirib tashlashganida u qayerda edi? Bu muammo oldin ham bo'lgandi. Avatar yo'q bo'lib ketdi, sen yo'q bo'lganing uchun biz qirilib ketdik deb ani g'azab bildirishgandi, lekin o'tgan mavsumda to'g'ri qaysidir ma'noda hal bo'lgandi, lekin to'g'ri butun dunyo rozi biz seni kechirdik demagandi-yu. Ya'ni qudrat. Ammo ko'rsatishmadi shu narsani oldingi mavsumda, multfilmlarda. Lekin menimcha bitta Zukoni o'zi hal qilish kerak bularni. Gazini bering tevaраga. To'xta! Shu yetadi menimcha. Tayga ko'rinishdan jangchi. O'ldirib yuboradi prosta bularni. Lekin bular avatar jamoasi unaqa odamlar emas-ku. Oldingi mavsumdan bilamiz, o'ldirishmaydi raqiblarni. yo'q. Vaqtimizga oramizda chaqmoqni boshqara oladigan, shamolni boshqara oladigan odamlar bor. Ish qilib tashlab ketayotgan bo'lmasa bo'ldi ana u bilan. Mana axir kemani boshqara olmayman. Nimaga boshqara olmaysan? Oldingi mavsumda boshqargansan. Bo'ru. Qatar olovda o'chiryapti, Zuko nima qilyapti? Tushundim. Bizda temir sehrgari bor. Zuko! Nima? To'f tezroq qilsa bo'lardi-ku. Ha, Zuko olovda yoqyapti. Va Katara. Katara nima qilyapti? Gap yo'q. Opamga ham gap yo'q. Berket. Hammasi yaxshi. Lekin bitta shu chaqmoqni ham Zukomi yoki Angmi shuni olib o'tkazib yuborsa yomon chiroyli kadr bo'lardi, nostalgiya berardi. Men shu narsani kutgandim. Xuddi mana shu narsani kutgandim. Katara bunga avatarga maqsadlari kesishmay qolishini, chunki Katara bir nima deydi, ona sifatida qaray bo'lib ketar ko'pincha. O'zingni xavfga qo'yma, maqsad uchun undan ko'ra qaytalik, tinchgina yashayver. Yo'q, bu juda ham xavfli. Tushunaman. Sizlar tushunmaysizlar, hech biringlar. Mana shu kerakmidi? Lekin shu narsani kutgandim borasdan. Maqsadlari kesishmay qolishini. Maqsadlari kesishishini. To'g'ri, quyoshli tinch bo'lsa kerak, hozir ko'rasizlar. Birat o'zini oila a'zosi ko'rib bordi lekin. Seni kechiraman, Taga. To'xta, shuna xarakterni yaxshi ko'raman. Elar. Sher Bu juda toshbaqasi. chiroyli. Bular skelet. Sher toshbaqasini skeletidan hosil bo'lgan orollar menimcha bular. Mening Sher toshbaqasini 3-mavsumda ko'rganmiz. zamonimdan Bu ham bo'lishi mumkin, chunki Avatar 3-mavsumda avatarlar bilan bog'lana olmay qolgandi, Ang. Lekin Sher toshbaqasini ustiga o'tirganda hamma bilan bog'lanib chiqolgandi. Bo'lishi mumkin. Aslida, Taga, seni yordaming bizga juda ham kerak. Lekin sal dinamika pastroqda tuyulyapti menga. Qanaqadir sal jiddiylik kerak, vahima yetishmayapti biroz. Tagani hech kim ko'rmadimi? Taga chota nimadir qitmirlik qilmoqchida. Menga niyat yaxshi tuyulmayapti. Yaxshi, lekin boshqa yo'llar bilan erishmoqchi yaxshi niyatiga. Bu yangicha hayvon. Taga, Bu esa Taga. qayoqqa ketyapsan? Sandan nima bilaman usullarim sizga g'alati tuyulishi mumkin. Qanaqadir muammo chiqadi hozir. Havo ko'chmanchisi sifatidagi qadriyatlari xaosga muvozanat olib keldi. Kamni qutqarish uchun umidning o'zi kamlik qiladi. Buning uchun qurbonlik talab etiladi. Shuni aytaman-ku, Katara oldingi mavsumlarda ham ancha aqlliroq bo'lgan, ulg'ayganroq bulardan ko'ra. Men bular hali ham ishora o'tiribsiz degan. Katara o'sha sezib kelgan yo'l davomida. Bu qanaqadir boshqa narsani reja qilib yurganmi? Mahrum etilganlarni havo kemasini yakson qilmoqchi ekanligingni ko'rdim. Lekin sen qanday havo bo'ysundiruvchisisan? Mana bu qiziq savol. Ojizligi? Jang. Bu sen. Yebat. Yo'q! Yebat. Katara yutolmaydi. Zuko yutishi mumkin, Tof yutishi mumkin menimcha. U senga ishongandi. Mana unda yutishadi. To'rtalasi aniq yutadi buni. Necha cho'zib yormanglarda, urushda yutgansizlar, qanaqa kuchli olov sehrgarlari yo'q boshqa. Nahot bu shulardan kuchli, nahot qilib Hasan olgandan keyin ongi o'zgarib qolmasa bo'ldi. Birinchi Zukoga zarba berdi, chunki Zuko kuchliroq. Menimcha shuni o'yladi. Doy. Birodar, Taga keldi. Taga, nimalar qilib qo'yding? ular bu yerda ekan, sen doim ularni xalqimizdan ustun qo'yasan. Abjaqini chiqar bittada bilyapti. Hasan kuchi. Yo. Natsist. Birat natsist ekan. Birat millat ajratyapti. Lekin bunaqasi ketmaydi-da. So'nin demak, yer xalqini o'ldirishni xohlamagan. U mayli biznikini o'ldiryapti ular, lekin men birlashtiraman hammani baribir degan. Mana bu birat esa
havo xalqi imperiya mana olov xalqi nimani xohlagandi? Imperiya bo'lishdimi? Bu ham shuni xohlayapti. Oldin yer xalqi ham shuni xohlagan. Agar Appani o'ldirsa, lekin shuni o'ldiradi. Menimcha bu pistolet o'ziga. Tushunmayapman. Nahotki mana shularda birortasi yuta olmasa buni, avatar holatidagi Angni mana bu havo sehrgari bitta unsur bilan yutdi. Xastadan hali hech qanaqa va deb kuchogani yo'q. Ey, olov hukmdori, nima ismi? O'zaymidi? O'zay. Meteoritni kuchi bilan yuta olmagandi buni. Lekin yangi havo imperiyasini yolg'iz qurishimga to'g'ri kelsa shunday bo'la qolsin. Kimdan qurmoqchisan? Sen shu odamlarni havo sehrgariga aylantirmoqchisan-ku o'zi. Nimaga tiriltirmoqchimisan kimnidir? Agar kuch sizniki bo'lgan yangi dunyoni qurmoqchi bo'lsangiz, ana. men uni sizga beraman. Aytgancha, bugungi video chiqayotganiga faqat kanalga donat qilayotgan obunachilarimiz sababchi. Agar siz ham kanal biosidagi tirikchilik.uz saytiga kirib, donat qilsangiz, mana shunday sifatli videolar chiqarishda davom etamiz va donatda yozgan so'zlaringizni xuddi mana shunday qilib, keyingi videolarimizni ekranda ko'rsataman. Havola kanal biosida bor. Yo, logikaga to'g'ri kelmayapti-da. Juda tushunarsiz vaziyat bo'lib qoldi. Mahrum etilganlar nima xohlagandi? Sehr xohlagandi. Sehrda avatardan olsa nima qilardi bular? Avatar yur shu hassani ol, bizga sehrda ber. Nima muammo? Bundan sehrda oldi nima, avatardan oldi nima? Avatardan olsa qaytiga rasmiy fuqaro qilib ana respublikaga kiritishardi. Lekin bitta narsasi bu ruhlar olami. Bu hozir sonini bilan ko'rishadi, aslida nima bo'lgan o'tmishda ko'radi. Katara. Kech bir avatar bu yerga tushadigan darajada sharmanda bo'lmagandi. U yangi avatar. Soni Tagi do'stlarimni o'ldirdi. Nimalar qilib qo'yding? Havo sehrgarlari 4 unsur tinchligining posbonlari edi. Taga o'z birodarlari va opa-singillarining qanday qatl etilganini kuzatib turdi. Va u Hassani o'g'irladi. U Hassani ibodatxonaga ulaganida qayg'u va g'azab aniqlashtirib olaylik. Qaranglar, bu yerda nima bo'lyapti? Urush bo'lyaptimi yoki tinchlik uchun kurashmi? Lekin tinchlik uchun urush kerak-da. Yer xalqi hamma joyda bosib olmoqchi. Bular urushi kerak. Lekin avatarda o'zini kuchi yetmaydimi? Borib yer xalqini markaziga to'g'ri, men juda sodda o'ylab o'rayotgan bo'lishim mumkin. Mana Angni qo'lidan keldi-ku. Yer xalqini markaziga bostirib kira oldi-ku. Basansega. Olov xalqi bilan urush oldi-ku. 5 kishi. 5 kishimi o'tdi? Avatar jamoasi. quvvatini shu qadar zaharlagandiki, Sal qo'rqinchli gapiryapsiz, opay. Ruhlar olamining quvvati yomon narsa emas-ku. oddiy odamdan boshqa narsaga aylandi. Okey. Normal. Va ibodatxonam ko'proq havo hukmdorlarini yaratadi va bu dunyoning muvozanatini qaytaradi degan umidda o'ldim. Yo, opay, xato o'ylagansiz. Logikaga to'g'ri kelmaydigan o'ylagansiz. Havo sehrgarlari bor edi sizni paytingizda. Sizni paytingizda qirilib ketishmagandi. To'g'ri, urush bo'lyapti, lekin hech qanaqa bir nima deydi, genotsid emas bu, millat qirilib ketgani yo'q. Va o'sha avatar sensan, Ang. Opani demak ibodatxonasi bor. Ibodatxonasi menimcha shu ruhlar olamida. Avatar hali ruhlar olamiga bormagan, borgan bir marta borgan. Urushni qaranglar, yana oldin nima edi? Olov xalqiga qarshi urushda hamma joy tinchlik uchun, endi o'zini xalqiga qarshi urushish kerak. O'sha anavilar shamol sehrgari. Ular endi buni xalqi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Men o'la olmayman, iltimos. Hozir o'la olmayman. To'f. Xush kelibsan, yaltiroq bosh. Tof, yaxshimisan? Kataraga rahmat, Katara legenda. Xo'sh, tushunishim bo'yicha taxmin qilib ko'raychi. Biz uni to'xtatishimizni xohlayapsan, to'g'rimi? Lekin qaranglar-da, bu sal g'alati narsa bo'lib ketyapti. Kuch borasidagi taqsimotlar. Avatarni kuchini pasaytirib tashlashgan. Tajribasiz desalaring, 3-mavsumda bu 14 yosh, 15 yoshida. O'sha kuchi bilan aytayapman-ku, yer qirolligigacha yer qirolligini qo'shinini yengdi bu beshalasi. Yer qirolligini qo'shinini yengdi. Maxsus bo'linmalarigacha yengdi. Qirolli xonasiga kirib borishga duxi yetdi. Olov xalqini ham yengdi. Qirolni yengdi. Kometa kelgandagi kometani qudrati bilan. Bundan tashqari atrofimizda ulkan bo'ron egallab olgan. Bu ham to'g'ri. Men bilaman bular qanaqa ketishini. Bular ruhlardan yordam so'raydi yoki suv ruhidan yoki toshbaqadan. Eski do'stini bilaman kimligini. Birinchi mavsum Shimoliy suv xalqidagi
baliqsimon suv esinglardami? Ruh, oy ruhimidi? Dengiz ruhi bilan oy ruhi. Bittasini chaqiradi. Biratum keladi. Ummon ruhi, rostagam. Og'ziga tushish opasliroq emasmi? Aka, ruhni chaqirtirib qo'ygansizda. Shu payt gaplashish shartmi? Taksi chaqirmagansiz, taksi ham kutmaydi. Ruhni chaqirtirib qo'ygansiz, darvoza ochish. Kuzatamas. Lekin Taga bu yerga qanday qilib kiradi? Voy, nima bu? Voy! Buvijon, Bu anaqa-ku. Mana bu birinchi mavsumdagi dizayni. Mana buniki esa Koradagi dizayn, bu ikkalasiniki. nima bo'ldi? Nima bo'lyapti rostdan? Ang! Hattoki bizniki ham. Voy! Uka, ularning singlisi va bir qariya juftlik. Juftlik? Yo'q, begonalarni tishlamaymiz. Bu begona emas. To'ani va qora va jirkanch quvvat bu yerni buzib yubormaguncha. Nimaga qora va jirkanch quvvat? Bu ruhlar olamini o'zini kuchi-ku. Xo'p, Taka qani? Temurbek aka qani? Bu respublika shahri. Respublika shahri ikkita olamni birlashtirib yuboryapti, bratim, yoki ibodatxona bu yoqqa o'tkazib keyin ishlatsa bo'ladi. Ha, bratim, ruhlar olamiga kira olmagan, prosta ruhlar olamidan bu yerda chaqiryapti, ibodatxonani chaqirib olyapti. Zuko, olov hukmdori, Tof, eng kuchli yer sehrgari, Katara prosta ona va An kelish kerak oxirida. Yo'q, endi kech emas. Ha, havo sehrgarlari. Qara, bu narsani yo xatolik yoki o'ylashganlar, balki bilmayman. Men tushungan narsam, bratim Temurbek aka qo'rqqanlar. Temur aka qo'rqqan. Qo'rqayotgan avatar kelyapti emas. Avatarni qaytib kela olishini bilgan, o'shaning uchun mana bularni tipa soqchilar qilib oldi o'ziga, halal bermasin deb. Demak, Temurbek aka bilgan avatar kela olishini. Anaqa narsada millatda yaxshi yomon bo'lmaydi deydi-ku. Havosi bu degani havo sehrgari har doim tinchlik taraf, har doim narsani muvozanat saqlaydi emas ekanda. Men bu bratim havo sehrgari. Urush ko'rgan havo sehrgari. Ko'z oldida sheriklari o'lgan havo sehrgari. Shuning uchun jang bilan o'zini millatini, dunyoni bosib olishni xohlaydi. O'shanda meni millatim tinch yashaydi degan g'oyada. Olov xalqi ham shu g'oyada edi. Qachonlardir yer xalqi ham shu g'oyada bo'lgan. Bitta ssenariy aylanyapti, prosta odam almashyapti. Oldin yer sehrgarlari shu ishni qilmoqchi bo'lgan, havo sehrgari bo'lgan avatar qarshi chiqqan. Keyin olov sehrgarlari shu ishni qilmoqchi bo'ldi, Ang qarshi chiqdi. Keyin mana havo sehrgari bo'lgan odam shu ishni qilmoqchi, yana avatar qarshi chiqyapti. Ssenariy bitta. Kino ssenariysi har xil. Nima deydi? Maqsad bir. Qanaqadir yangi dushman yo'q, o'zga sayyoraliklar yo'q. Qayg'urasanki, xalqingning o'limiga ham rozi bo'lasan. Nimaga? Buni shuni xohlayapti-ku bu ham. Bu ham havo sehrgarlarini qaytarmoqchi, mana sehr yo'qligiga bu ham sehr berardi-ku. Bitta narsa-ku, prosta tak butun dunyoni havo sehrgari qilib bormoqchi emas bu. Ularning tirik qolishi uchun hamma narsani qilaman. Men tushunmayapman, bitta narsa-ku. Ikki xil narsani tushuntiringizmi? Izohda yozinglar, net. Karamlarim. Bu eng chotki prikoli anaqani avatarda. Ha, opam olovni shamol bilan olib kelib yotyapti. O'sha nima muammo bor, nima dushmanchiliklaring bor sizlarda? Taga, to'xta! Qanaqasiga bitta havo sehrgari avatardan kuchli bo'lishi mumkin. Hali kuch olmagan. Men barcha xalqlarning tinchligi uchun kurashaman. Bir asrlik urush ustiga qurilgan taxtda o'tirgan odamlardan balandparvoz gaplar. Bu ham to'g'ri. Mana bu yerda o'tirgan, mana bu yerdagi odamlarning hammasi mana bu Zukoni ko'proq yomon ko'rishi kerak aslida avatardan ko'ra. Endi mantiqan shunaqa bo'lishi kerak. To'p yutqazilishi bu xatolik uchun. Men hamon dunyodagi eng buyuk yer hukmdoriman. Ha! Suv tugab qoldi. Lekin bularda shamol bor. Qo'lga tushding. Men bu qadar. Ibodatxona keldi. Iloji boricha ko'proq odamni qutqarishimiz kerak. Men dardingni bilaman. Nimalarni boshdan kechirganingni bilaman. Ha. Men barcha birodarlarim va opa-singillarimning qanday qirib tashlanganini ko'rganman. Temur akani xalqi qirilib ketmagan-ku. To'g'ri, birodarlar o'lgan, yelkama-yelka jang qilgan odamlar o'lgan, lekin urushga ketayotganlaringizlar. Mana buni xalqi qirilib ketgan. Kelayni xalqing bir keyin deb. Sen qayerda eding? Qochib ketganding. Angni zaifligi mana shu. Ang o'zini aybdor his qiladi mana shu gapdan keyin, bu aniq. Qaytaga shu gapdan keyin bir kuchlansa zo'r bo'lardi. Yo'q deb
Temur aka avatarni yutolmayman deb so'rayapti. Oh. Qanaqadir anaqaga aylanib qolmadimi? Akam nima deydi? Hind ma'budlarga o'xshab qolmadimi? Krishna deydi, qanaqadir ma'budga o'xshab qoldi-da. Agar Bakubali kelib qolsa ham hayron qolmasdim. Qaranglar, men bitta ma'lumotni o'qidim. Eng kuchli avatar bo'ladi. Rog ismi nima edi? Kiyoshidan ham kuchli bo'lgan bo'ladi butun hayoti davomida. Lekin hozir nimadir juda zaif. Temur akam yutib qo'yapti o'zi. To'g'ri kuchaydi biratim. Nimaga xunuk qilib qo'yishadi yovuzlarda? Men shuni yomon ko'raman. Yovuzni o'sha xunuk maxluq qilishadi. Ochmayman. Unda hech bo'lmasa, so'nggi havo hukmdori emasligingni bilib o'lasan. Qayta xato-ku o'ldirishing buni. Temur aka uchun Angni o'ldirish xato. Nimaga? Havo sehrgari hozir avatar. Agar bu o'lsa, bundan keyin yer sehrgari avatar bo'lib tug'iladi. Shu kerakmi? Menimcha kerak emas hech kimga. Men ham kuch olaman demasa bo'lish qila hozir. Ikkinchi o'tib ketadi dinamika. Davay. Nima qildi bratim nima qildi? Qaytarib jo'nataveryaptimikan? Ibodatxonani. Ha, bildim. Men bildim. Bratim ham kuch oldi. Sal mantiqsiz davomiylik bo'ldi, lekin mayli. Yomon emas. Odamlar yashaydigan joyda urishish shartmi? Shunday chetroq qolib ketsang bo'lmaydimi? Mumkin edi. Buni birga qilishimiz mumkin edi. Mumkin edi. Ha. Mana bu zo'r. Ang endi yorilyapti. Jahl bor. Logichni o'ylayapti. Biz birga havo xalqini qaytarishimiz mumkin edi. To'rt xalqda birga tinchligini saqlashimiz, havo xalqi ham tinch yashardi. Nimadir detallarga tushunadi. Kuching yetishini menga ko'rsat. Buni qil. Yo'q, bu ssenariy xatosi. Mana bu nimaga mani o'ldir deyapti. Xo'p, seni o'ldirgandan keyin hassani tashlaydi. Bo'ldi. O'zini ishini qilaveradi-ku keyin. Sen xohlagan, to'g'ri, buni maqsadi yomon, lekin sen xohlagan narsa bo'lmaydi-ku keyin, Temurbek. Ssenariyda xatolik. Prosta hamma kinoda, hamma istoriyada shunaqa bo'ladi-ku, oxirida qahramon ham kuchni olib yovuz bo'lib ketadi-da, yo'q, men seni o'ldirmayman. Men dushmanlarimni o'ldirmayman deydi, bo'ldi. Chirib ketgan shablon. Hech kim o'rtaga ko'tarib cho'masin. O'zini yoshligini eslaydi, yomon nostalgiya beryapti lekin. Biz sen bilan doim birgamiz. Yo'q, bu xato. Sindirish shart emas. Nimani o'ylayapti bular? Agar mana shundan keyin mana sindirdi-ku, boyagi havo sehrini bergan odamlardan ham sehr yo'qolsa, chivordi. Rostdan yo'qoldi. Chivordi zokam. Shu kerakmidi? Xato ish, bu xatolik. Xato qildi. Kerakmidi? Nega? Nega uni sindirding? Hammasini to'g'rilashimiz mumkin edi. Yo'q, ortig'i bilan qilsa bo'lardi. Azoblanuvchirishing kerak emas. Sen prosta xalqni xalqni qaytarishing kerak edi. Ularning qadriyatlarga xiyonat qilish evaziga emas. Qadriyatlarga xiyonat qilmasdan ham qilsa bo'lardi. Bu nimaga o'lyapti? Bu o'lmayapti. G'irrom bu. Xo'p, bu kuchdan foydalangani uchun o'lyapti deylik. Ang ham ishlatdi kuchni. Mana bu nimaga o'layotgan payti, xo'p, sen haq ekansan deyapti. Xato, nima bu mantiqqa tupurib Katara uchishni bilmaydi, sakradi. Jiddiymisizlar? Yiqilayotganingizni bilasizlarmi o'zi? Sokka. Yaqin do'stlarimga chegirma ham bor. Eng yaxshi qilgan personajlarimdan. Lekin Sokkani ixtirochilik qobiliyati yo'q edi. Savdo sotiq ta'mir. U Kiyoshi jangchilari. Suyukimidi? Sokkani xotini. Respublika shahrini qo'yib qurib bitti. Men tinchlanib olishim kerak. Havo ibodatxonasi qurilishi nima kerak? Havo sehrgarlari yo'q-ku. Bitta-ku. O'tkazildi. Bitta rasvo g'oya qoldi endi. Katara bilan Angni bolalari o'zidan o'zi ko'payib ketishi. Eng rasvo narsa qoldi. Nimaga Hasan sindirish shartmidi?
Qassa qolsa bo'lardi-ku. Qo'l ushlashib yuraverlar O'zing endi. va'da qilganingdek. Qanaqa yoqadi yana? Mani yangi shogirdlarim Shogirdlar? Stop. Kim qadimiy tashlandiq ibodatxonadan yodgorliklarni izlashni xohlaydi? Yomon yigitlardan to'ydim. Jamoa to'plangani zo'r, shogirdlari borligi zo'r. Shogirdlar nimani o'rganadi? Bular sehr tug'iladimi? Sehr bo'lmaydi-ku unaqa bo'lmaydi-ku. O, bo'lishi mumkin emas. Bunaqasi bo'lishi mumkin emas. Men ham qirilib ketganda bo'lardim. Haqiqiy havo sehrgarlari. To'g'ri. Havo sehrini bizonlardan o'rganishgan. Endi bizonlardan mana bular ham o'rganishi mumkin. Logika bo'yicha. Logika to'g'ri bo'lsa. Qani ketdik, cho. Chu deyishini. Ushbu film nuqtacha homiyligi ostida o'zbek tiliga o'girildi. Nuqtachaniga rahmat. Homiylik qilganingiz uchun rahmat. Sizga o'xshagan odamlar bor ekan, mazza qilib mana shunaqa jahon premyeralarini, eng reytingi baland bo'lgan seriallar, multfilmlar, kinolarni ko'ra olamiz. Mana shunaqa homiylik qilishga tayyor bo'lgan odamlar borligi uchun. Va bizning kanalga ham donat qilsa bo'ladi, homiylik qilsalaring bo'ladi. Video ostida havolalar bor. tirikchilik.uz saytiga kirib, xohlagan summani donat qilishingiz mumkin, biror kommentariy yozib ham bo'ladi. Bu keyingi videolarimiz chiqishi uchun juda katta qo'llab-quvvatlash, eng zo'r qo'llab-quvvatlash. Havola video ostida ham, kanal biosida ham bor. Yigit, Sado, mukallaf. Sado, mukallaf hammalarga. Mukallaf? Mukallaf o'zingizmisiz? Men sizni qora klaverda ovozlashtirganingizdan beri taniyman. Natsu, Jinx va Maximus. Hammani ovoz berganiga Hammaga kattakon rahmat. kattakon rahmat. Film tugadi. Xo'p, titrlarni ko'rishimiz shart emas. To'fliganda. Bitta xulosa qilib olsak, qaranglar. Hop, logikasiz joylari bor. Grafika zo'r. Nostalgiya juda chuqur. Maksimal hamma qahramonning xarakteri saqlangan. Hamma qahramonlarning xarakteri joy-joyida. Sokkani, komediyasi joyida, o'shanaqa keraksiz joydagi qo'shilib qo'yish hammasi zo'r. Zuko. Nimadir deyish qiyin. Zuko o'zi oldindan emotsiyasizroq. Lekin Zuko juda kam ko'rindi. Tof juda zo'r. Xarakteri saqlangan. Yana ozroq qo'shishsa zo'r edi-yu. Kataraning xarakteri joy-joyida. Angning xarakteri joy-joyida, lekin logika, nima deydi? Tushunarsiz joylari bor-ku, sizlar tushundinglarmi shu narsalarni? Agar tushungan bo'lsanglar, kommentariyada yozib qoldirsalaring bo'ladi. Menga tushuntirib olinglar, men tushunmay qoldim. Ang nimani xohlayapti? Mana bu Temur aka nimani xohlayapti? Ikkalasi bitta narsani xohlayotgandi-ku. Hassani sindirmasdan ham havo sehrgarlarini qaytarib qo'ysa bo'lardi. Prosta kuching bilan ana uni o'ldir, Temur akani yo'q qil, keyin havo sehrini tarqat. Bo'ldi. Hammani havo sehrgari qilishing shart emas. Sehri yo'q odamlarga ber, hech bo'lmasa 100 ta havo sehrgari bor bo'lsa, o'zidan ko'payib ketadi keyin. Keyin ularga ustozlik qil, keyin ularga madaniyatingni singdir. Nima muammo edi? Endi mana bular havo sehrini qayerdan oladi? Bitta ikkita variant bor. Yoki Katara bilan Angni bolalari o'zidan ko'payadi, yoki bizonlardan o'rganishadi. Mana shu variant o'xshashi mumkin, bizonlardan ko'payish. Chunki Avatar Korani ko'rganmiz, u yerda havo sehrgarlari bor edi. Sochim yaxshi. To'g'risi juda ham asabiylashib ketdim. Nostalgiyasi menga yoqdi, hamma narsasi yoqdi, lekin logika borasida asabimni buzgan joylari bor. Xo'p, sizlarga mana shunaqa reaksiya videolarimiz yoqyaptimi? Agar mana shunaqa videolar yoqayotgan bo'lsa, like bosinglar, izohlarda kommentariy yozinglar, donat qilib quvvatlanglar va obuna bo'linglar. Tomosha qilgan hammaga kattakon rahmat.